Shogird bilan kelgansiz bugun studiyamizga adashmasak, to'g'rimi? Haqiqatdan. Ulardan ham qo'shiq eshitamiz albatta, to'g'rimi? Qani? Albatta. Azizbek Alimboyev ustozimizning shogirdlari, eng kenja shogirdlaridan. Keling. Marhamat. Azizbek, xush kelibsiz. Mikrofon beramiz Azizbekka. Azizbek. Marhamat. Bayramlar muborak bo'lsin, yaqinroq kelasiz. Azizbek tayyormisiz? Bir terma muborak bo'lsin degan terma aytib beradilar. Bola baxshi so'zi, xalq musikasi. Marhamat. Demak, eshitamiz. Azizbek, rahmat ijro uchun. Bu 70voyga eng jajji shogirdlaringizdan, to'g'rimi? Albatta. Endi baxshichilik san'atiga kirish uchun ham bu alohida bir talab qilinadigan jihatlar bor. Demak, bu jihatlar Azizbekda namoyon bo'lyaptimi? Endi ustoz shogirdlik an'anasi bor-ku bizlarda. Abadiy kelayotgan. Aslan sekin endi ixlos qo'ygandan keyin bola baxshi ota bir so'z aytaradi-da. Izindən qalmasa adam bo'lib boraveradi deb-da. Har bir hunarni u bir zaman ya bir gün ya bir ay bir yil qilib turib tashlab bersangiz, u izindən qolib ketiladi-da. Shuni davom qildirib, ixlos qilib, Allohdan tilab bor bir narsalari. Azizbek, davom qildiramizmi bu baxshichilik san'atini? Salomat bo'ling, ustozlarday aziz bo'ling deymiz. Qaysidir ma'noda qoni qaynab turgan yosh ijodkor ekanligini ko'rishimiz mumkin. Hozir qo'shiq aytayotgan paytida shunday rolga kirishib ketdilar, to'g'risi. Yuz ko'zlardan sezilib turibdi, tirishqoqligi. Ajoyib. San'atda mana shu ustozlaringizdek darajalarga erishib, bir-biridan ajoyib bo'lgan qo'shiqlar, mana shu dostonlarni ijro qilib, xalqimiz ko'nglidan joy olib yurish nasib qilsin deymiz Azizbek sizga.